Assalomu alaykum, aka. Balandroq gapiring. Qayerdansiz, akajon? Navoiy, Navoiydan. Navoiy shahardansiz, ha? Prinsip ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Obunachilarga, klientlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz, молодец. Narxi qiziq bo'ladi obunachilarga, klientlarga. Necha pulga qilib berdik? Hammasi ichiga 10 million 300 ga. 10 million 300 ga hamma narsasi ichida qilib berdik, to'g'rimi? O'zingizga ma'qul bo'ldi. Mashinangiz rangida qilib berdikmi? Obunachilarga, klientlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz, молодец. Eng chiroyli qilib, sifatli qilib taxlab berdik, to'g'rimi? Mana Navoiy akalarimizga taxlab berdik. Bir mosli, bir 40 ga 210 qilib berdik. 15 Lasetti balonlar, amortizator reссор bor. Mana швеллер, qalin швеллер lardan qilib berdik. Mana oldi tomonlari. Mana tentlar ham birga bir chiroyli qilib berdik. Mana ust tomonlari ham мощный turibdi mana. Mana Navoiydan keldi akamiz, Navoiy shahardan. Chiroyli qilib qilib berdik. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, adres Samarqand Jomboyda. Bir mostli, ikki mostli tayyor prinsiplarimiz bor. 20 ta tayyor prinsiplarimiz bor. Kelaverasizlar, наличие da tayyor prinsiplar bor. 20 ta tayyor prinsiplarimiz bor. Mana. Navoiy aka qilib berdik. Mana. Adres Samarqand Jomboy, bu yoqdan kelish Samarqand shahri, Unzot Manzotda o'tgandan katta trassani ustida bu yoqqa o'tib ketsangizlar Toshkentga. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor.